Assalomu alaykum, Zamin Mot obunachilari. Xudo xohlasa, mana Zamin savdo do'konida bugungi savdo jarayonlarini barchadan ko'rsatib o'tamiz. Bugungi sanamiz 22 iyun 2026 yil. Xudo xohlasa, do'konimizda keyin mana shunday skuterlar, 3 g'ildirakli, 2 g'ildirakli, benzinli motorlar, benzinli bayklar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, mana motorlarimiz xaridorlarimizga jo'nab ketyapti. Bu qayerga ketyapsiz, Islom aka? Bu Farg'ona viloyati Bag'dod tumaniga sotildi, доставка qilib beryapmiz. Доставка lari bilan, ha, xudo xohlasa. Nechi pulga bo'ldi, tog'a? 300 bo'ldi. 12 million 300 ming so'mga mana akkumulyatorlari bilan tiniq holatda 2026 yil holatiga mana доставка xizmatlari bilan mana Farg'ona viloyati Bag'dod tumaniga qarab yo'l olyapti. Tog'a, yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Sog' bo'ling. Mana shofyorlarimiz yuklab oldi, chiroyli, xudo xohlasa. Bag'dod tumaniga qarab yo'l olyapti yukimiz. Mana ikkinchi mahsulotimiz qo'l kabinali motorimiz mana, xudo xohlasa. Tog'a, bu qayerga sotildi, xudo xohlasa? Oqqo'rg'on, Farg'ona viloyati Buvayda tumani Oqqo'rg'onga mana, xudo xohlasa. Yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Nechi pul bo'ldi, tog'a? Biz anaqa qilganimiz yo'q buni. U usta bilan u narigi nima kelishdi. Ha, sheriklarga olishdimi? Ha, bo'ldi. Hozir bilamiz narxini ham. Nechi pul bo'ldi, tog'a, narxi? Cholga bo'lgan. 14 million 500 ming so'mga mana. Mana shunday ajoyib pol kabinali motorimiz bo'libdi. Farg'ona viloyati Buvayda Oqqo'rg'onga mana. 1 tonnalik. 14 million 500 ming so'mga mana shu tog'amlarga chiroylab berdik. Xudo xohlasa, akkumulyatorlar 2026 yil, hamma yo'g'i tiniq holatda. Bemalol akkumulyatorlariga bir oy garantiyasi bor. Bir oy ichida muammo chiqsa, akkumulyatorlarni ko'rib, almashtirib, boshqa qilib berish xizmatlarimiz mavjud. Tog'a, ma'qulmi narx-navolar? Albatta. Mana tog'amlar xudo xohlasa olishdi. Mana shu katta akaga oldikda. Mana shu mana amakimga olishibdi. Amakim o'zi bilan mehr berishyapti chiroylab. Kecha yomg'irlar borda, amak, to'g'ri tushunasiz. O'zi har kuni yomg'ir bo'lyapti, bir-bir tashlab o'tib ketyapti. Yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Taylardan shabada o'tiraversin. Mana заводской pol kabinali. Pol kabinaga e'tibor beramiz, hurmatli obunachilar, mana. Bortda o'sha tugagan signal o'rindiq boshlangan joydan tepasigacha bir xil standartda mana. Yo pol kabinasi kichkina emas va boshqa emas. To'liq o'tirib o'rindiq сиденье larni egallaydi. Oldi дворник lari ham mavjud mana. Дворник lari ham motorchali. Ручной emas. Zamin savdo do'konida mana shunday yangiliklar ham kelgan, xudo xohlasa, bayklar mana 250 kubali, 400 kubali, 500 kubali bayklarimiz mavjud. Kimga mana shunday mahsulotlar kerak bo'lsa, ekranda ko'rsatilgan nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Barchalaringiz Zamin savdo do'konida kutib qolamiz. Barchalaringiz sog' salomatlikda, tinchlik, xotirjamlikda, yaxshi kunlarda ko'rishlik nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.